o'sha nikoh tufayli xudodabor alo taolo o'sha xonadonga nimani kirgizyapti barakotni kirgizyaptida birinchisi sabab ikkinchisi shu xonadonda yashayaptimi rizqini yetkazib qo'yyapti endi ba'zilarda shunaqa bir fikr borda yoshlarda a uylanmaysanmi desa hali o'qib olay hali bu qib olay shariatimiz nima deyapti balog'at yetgandan keyin uylan deyapti mana o'sha ba'zi bir qo'shtirnoqni ichidagi yoshlar mana shunday bir zinolarga aralashib qolganliklarini eshitib qolamiz guvoh bo'lib qolamiz olloh srasin shuninguchun balog'atga yetdimi demak uylanishlikka harakat qilishlik kerak chunki rasululloh nimaga tadg'ib qilyaptilar nigohga targ'ib qilyaptilar endi bu nikohdan olinadigan narsa muhtaramlar nikohni shariatimizga kiritilgan hikmatlari shundan iboratki mana birinchi nikoh orqali erkak va ayolni iffatini saqlash nikohdan maqsad nima murod nima iffatni o'sha gunoh masiyatdan saqlanishlik maqsadida nikoh qilai ikkinchisi insonni naslini inqiroziga uchrab yo'q bo'lib ketishdan himoya qilishlik albatta buni hikmatlari ikkinchi yani, hikmati endi uchinchi hikmati pok nasl nasabni bog'iy qolishligi va muhofaza qilinishligi ekan to'rtinchisi jamiyatni asosi bo'lgan oilani barpo qilishli endi mana oila va jamiyat a'zolarini orasida o'zaro yaxshi aloqalarni o'rnatishlik va ularni rivojlantirishlik ekan mana shu sabablardan ham ming yillardan beri musulmon xalqlarini nikohini muqaddas sanaydilar e'tibor qiladigan bo'lsakha odam otamizdan tortib ma jami o'tgan payg'ambarlar hattoki payg'ambarimiz alayhissalomdan davom etib kelayotgan sunnatlar sanaladi bu adam narsa